Juda ko'p darsdan beri biz Laplas almashtirishini o'rganib kelyapmiz va nihoyat biz yetib keldik. Laplas almashtirishini differensial tenglamalarga tatbiqini ko'ramiz. Qanday qilib Laplas almashtirishdan foydalanib differensial tenglamalarni yechish mumkin? Birozdan keyin ko'ramiz. Laplas almashtirish yordamida biz differensial tenglamani algebrik tenglamaga aylantiramiz. Faqatgina algebrik tenglamani yechsak bo'ldi, differensial tenglamani yechgan bo'lamiz. Laplas almashtirishining faqatgina differensial tenglamalarda emas, balki boshqa sohalarda ham tatbiqi katta. Buni o'zingiz chuqurroq o'rganaman desangiz, qiziqib o'rganib ko'rishingiz mumkin. Men Fourier qatorlari va Fourier almashtirishlarini ham tavsiya qilgan bo'lar edim. Ular ham xuddi Fourier almashtirish ham Laplas almashtirishiga o'xshaydi. Asl ma'nosini tushunib yetishingiz mumkin. Ya'ni nima uchun aynan mana shunday ko'rinishdagi integral tanlagan? Mana bu kichik ft va katta fs funksiyalar orasida qanday bog'liqlik bor? Mana shu narsani sezib, Laplas almashtirishini chuqur o'rganib olishingiz mumkin. Keling, bugungi darsimizda biz aynan differensial tenglamalarga tatbiqini ko'ramiz. Mana bu differensial tenglamani yozaman men. y^2'+5y^6y = 0. Mana shu differensial tenglamani qaraylik. Bu bilamizki, ikkinchi tartibli, o'zgarmas koeffitsiyentli, bir jinsli, chiziqli differensial tenglama. Buni yechishni o'rgandik. Lekin keling, bugun biz mana shu differensial tenglamani Laplas almashtirishlar yordamida yechamiz. Bizda boshlang'ich shartlar ham berilgan. Boshlang'ich shartimiz y^0 = 2, y^0 = 3 ko'rinishda berilgan. Mana shu shartlarni qanoatlantiruvchi mana bu differensial tenglamaning yechimini topishimiz kerak. Keling, ikkala tarafni ham Laplas almashtirishiga ta'sir ettiramiz. Mana bu funksiyamizning ham Laplas almashtirishini topaylik. Mana bu funksiyamizning ham Laplas almashtirishini topaylik. Nima hosil bo'ladi? Laplas almashtirishi y' bo'ladi albatta, y^2 va qo'shilgan biz mana bu funksiyaning Laplas almashtirishini yozmoqchi bo'lsak, alohida-alohida yozishimiz mumkin va mana bu konstantalarni oldinga chiqarib yozishimiz mumkin. Ya'ni mana buning Laplas almashtirishi degani 5 ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y' degani aslida. Qo'shilgan 6 ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y degani. Bu barobar 0 ning Laplas almashtirishini nimaga teng? Buni ko'rmadik-ku, lekin juda ham oson. 0 degan funksiyaniki ta'rifga ko'ra yozadigan bo'lsak, integral 0 dan plus cheksizgacha y darajasi minus s ta ko'paytirilgan ana funksiyaning o'zi, ya'ni 0 degan funksiya dt, mana bu 0 bo'lib ketadi. Funksiyamiz integrali baribir 0 hosil bo'ladi. Demak, 0 ning Laplas almashtirishi aynan 0 ekan. Mana shu shartni qanoatlantiradigan aynan mana bu funksiyamizni topib ko'raylik. Dastlab keling, mana bu narsalarimizni yozib olaman. Ya'ni biz oldingi darsimizda ko'rgan edik, hosilani mana bu o'zining funksiyaning o'zining Laplas almashtirishi bilan bog'lovchi formulani eslatib, mana bu yerga yozib ketaman. Keling, demak, Laplas almashtirishi y' nimaga teng edi? Bu s ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y'ning o'ziniki minus y0 edi. Mana shu narsamiz o'rinlaydi. Bundan foydalangan holda biz y'ning o'rniga uning hosilasini yozadigan bo'lsak, xuddi mana shu formulaga y funksiyasi emas, balki uning hosilasi y' funksiyasini oladigan bo'lsak, y^2'ni y' orqali bog'lashimiz mumkin. Mana bu yerda y0 emas, y^0 paydo bo'ladi. Demak, mana bu Laplas almashtirishi y^2'ni mana bu formula yordamida yozib olishim mumkin. Nimaga teng bo'ladi? Pastdan yozaman. Demak, s ko'paytirilgan Laplas almashtirishi bo'ladi, y' bo'ladi endi. y^2'niki, mana bu yerda y' paydo bo'ladi. Minus y^0 hosil bo'ladi. Mana bu narsamiz aynan mana shunga teng. Mana bu narsaga. Va qo'shilgan, mana buni yozib turaman hozircha. Demak, qo'shilgan 5 Laplas almashtirishi y' qo'shilgan 6 ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y^0 bo'lishi kerak. E'tibor bering, bizda Laplas almashtirishi y' ikkita joyda paydo bo'ldi. Mana shuni soddalashtiradigan bo'lsam, ya'ni s qo'shilgan 5 ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y' hosil bo'lar ekan. Demak, yozib olaman, Laplas almashtirishi y' ko'paytirilgan s qo'shilgan 5 hosil bo'lar ekan. Minus y^0 qo'shilgan 6 ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y'ning o'ziniki = 0 bo'lishi kerak.
Endi mana bu formuladan yana foydalanamiz. Aynan mana shuning o'zidan foydalanamiz. Ya'ni y'ning Laplas almashtirish o'rniga mana bu ifodani qo'yib yuboraman. Mana bu ifodamizni mana buning o'rniga qo'yadigan bo'lsam, u holda nima hosil bo'ladi? S ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y'niki minus y0 ko'paytirilgan mana bu ifoda, ya'ni s qo'shilgan 5 minus y0 qo'shilgan 6 ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y = 0 ekan. E'tibor bering, mana bu narsa aslida bizda shunchaki s o'zgaruvchilik qandaydir funksiyani berar edi. Va mana shu funksiyaga nisbatan biz tenglamani hosil qilib oldik. Ya'ni mana bu yerda ham xuddi shu fs funksiya deydigan bo'lsak, fs funksiya paydo bo'ldi, mana bu yerda ham fs funksiya. Endi keling soddalashtirib, aynan mana shunga nisbatan tenglama hosil qilamiz va mana buning qiymatini topib olamiz. Qanday funksiya bo'ladi? Mana shu yerda soddalik uchun ham bizga berilgan boshlang'ich shartlardan foydalanaylik. Keling, demak, y0 va y0 ning qiymatlari berilgan. Mana bu konstantalarimiz. Demak, bularning o'rniga qo'yishim mumkin. Demak, y0 ning o'rniga mana buning o'rniga 2 qo'yamiz. y0 ning o'rniga esa 3 ni qo'yaylik. Demak, buni hisoblaydigan bo'lsak, s ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y minus 2 ko'paytirilgan s qo'shilgan 5 bo'lar ekan, minus 3 qo'shilgan 6 ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y = 0. Yana buni ochib chiqamiz. Keyingi qadamda, demak, mana buni ochadigan bo'lsak, dastlab keling mana bu s ni tasvir ettiraman. Demak, s kvadrat ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y. Mana bu s ni tasvir ettiradigan bo'lsak, s kvadrat minus 2s hosil bo'lar ekan. Endi 5 ni ko'paytiramiz. Demak, qo'shilgan 5s Laplas almashtirishi y minus 10 hosil bo'ldi. Minus 10. Keling, mana buni o'chirib turaman. Mana bu formulamiz endi bizga kerak emas. Bundan foydalanib bo'ldik. Demak, mana buni ko'paytirsak, 2 ko'paytirilgan 5 minus 10 bo'ldi. Minus 3. Minus 3 qo'shilgan 6 ko'paytirilgan Laplas almashtirishi y = 0. Endi mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda, mana bu yerda, mana bu yerda bizga kerakli bo'lgan aynan mana shu s o'zgaruvchilik funksiyamiz hosil bo'ldi. Mana, mana va mana bu yerda. Barchasidan, mana shu ifodalarimizdan barchasidan aynan Laplas almashtirishi y ni chiqaradigan bo'lsak, bunda nima hosil bo'ladi? S kvadrat qo'shilgan 5s qo'shilgan 6 s kvadrat qo'shilgan 5s qo'shilgan 6 minus 2s minus 2s mana bu minus 10 minus 3 bo'lar ekan, ya'ni minus 13 barobar 0. Demak, e'tibor bering, mana bu yerda shunday tenglama hosil bo'ldiki, s kvadrat qo'shilgan 5s qo'shilgan 6, bu esa dastlabki mana bu tenglamamizning aynan xarakteristik tenglamasi bo'lib qoldi. Bu ham bir qonuniyat, sezib turganingizdek. Demak, aynan mana shu xarakteristik tenglamamiz hosil bo'ldi. Ya'ni maxrajida mana buni topadigan bo'lsak, maxrajida mana shu ifoda paydo bo'lar ekan. Demak, davom etamiz. Laplas almashtirishi y = bo'lar ekan. Mana buni o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, 2s qo'shilgan 13 hosil bo'ladi va bo'lingan maxrajida mana bu ifodamiz, ya'ni s kvadrat qo'shilgan 5s qo'shilgan 6 hosil bo'ldi. Demak, aynan y funksiyamizning Laplas almashtirishini hisobladik. Bu mana shu s o'zgaruvchilik funksiya bo'lar edi. Mana shu s o'zgaruvchilik funksiyamiz bo'lar ekan. Keling, xuddi shu joydan keyingi darsda davom ettiramiz.